Voy dod, sizlarni haqiqiy 45 S AMG'siyu Mersa eng erkatoy kuzovlardan. Ibrohim haydaydigan shu sizlarni rostagasim 45 S. 2024 yil mashina, endi yoshiga to'lgan mashina, 4800 mi, 4,5 ming ekan пробег i. Yozg'am ham tushib qoldi. Mana qarang. Maslada bo'lib turibdi-da salonlari. Voy dod. Gap yo'q. 4900 ekan пробег i, uzr. Bu mashinani 82 mingga bosib yuborsangiz bo'ladi. Bilasiz, juda qimmat turadi. Растаможка sini o'zi falon pul. Orqa tomondan faqat краска bo'lgan. Крыло, багаж, o'sha ikkita крыло, багаж mana shunaqa bo'lishi kerak. Nomerlarni qoldirdim. Ertaga Instagramga post qilib batafsil ma'lumot qo'yaman. Birinchilardan bosib yubormoqchi bo'lsangiz, bosib yuborsangiz bo'ladi. Bilasiz, O'zbekistonda yo bitta, yo ikkita bu kuzov.